Hozirgi kunda butun dunyoda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash ishi dolzarb muammolardan biriga aylangan. Chunki yo'l transport hodisalari natijasida mamlakatlar iqtisodiyotiga juda katta zarar yetmoqda. Bunday hodisalar ma'naviy jihatdan ham insonlarga o'nglab bo'lmas darajadagi zararni yuzma-yuz qilmoqda. Avtomobil g'ildiraklari ostida ko'z yumayotgan begunoh insonlar orasida kimningdir onasi, ba'zilarining jondan aziz farzandlari borligini tasavvur qiladigan bo'lsak, bu hodisalarning ayanchli ko'rinishi yaqqol namoyon bo'ladi. Joriy yilning 8 oyi mobaynida respublika bo'yicha jami bolalar ishtirokida 42 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, bu yo'l transport hodisalari natijasida 170 nafar bola bevaqt hayotdan ko'z yumgan va 801 nafar bola turli darajadagi tan jarohatlari olgan. Bunda yo'l transport hodisalarini oldini olish va yangi o'quv yili boshlanishi munosabati bilan respublika bo'yicha 6 sentyabrdan 16 sentyabrga qadar diqqat bolalar tadbiri o'tkazilmoqda. Diqqat bolalar tadbirini o'tkazishdan asosiy ko'zlangan maqsad bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish, o'quvchilarga yo'l harakat ko'nikmalarini singdirishdan iborat. Harakatlanish xavfsizligi bu insonlar hayotini muhofaza qilish, ayniqsa bolalarni xavf-xatardan saqlash demakdir. Bugun mamlakatimiz yo'llarda avtomobillarning soni oshganligini hisobga olib, harakat xavfsizligini ta'minlash muhim sanaladi. Albatta, bu jarayonda bolalarimiz ba'zan piyoda, ba'zan esa yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi. Ana shularni inobatga olgan holda bolalarga xavfsizlik qoidalarini o'rgatish muhim masalalardan biridir. 288-chi sonli maktabda Ichki ishlar vazirligi tomonidan tashkil etilgan harakat xavfsizligi sinf xonalari hamda yo'l harakatini o'rganish maydonchalari o'g'il-qizlarga xavfsizlik saboqlarini, yo'llarda harakatlanish borasidagi qoidalarni yanada chuqurroq o'rganishga sharoit yaratdi. Ta'kidlash joiz, ushbu yangiliklar Yunusobod tuman 2-chi sektor prokuratura xodimlari tashabbusi bilan amalga oshirildi. Maxsus muzey ham tashkil qilindi. Ko'rib turganingizdek, mazkur xona davlat avtomobil nazorati bo'lgan vaqtlardan boshlab hozirgi davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatida faoliyat olib borayotgan inspektorlar tomonidan foydalanilayotgan uskunalar va moslamalar bilan jamlangan. Bolalar ularni ko'rib, o'rganib, o'zlariga tegishli tushunchalar hamda xulosalar olishlari mumkin. Bu zalda bir qancha sinflarni jamlagan holda yo'l transport hodisalarini oldini olishga bag'ishlangan targ'ibot tadbirlarini o'tkazish mumkin. Bu tadbirlar davomida qoidalarga asoslangan videolar hamda ko'rgazmali materiallardan foydalanish maqsadga muvofiq bo'ladi. Endilikda tumandagi barcha maktab o'qituvchilari yo'l harakati qoidalari bo'yicha maxsus seminar mashg'ulotlar o'tkazishlari rejalashtirildi. Qachonki biz farzandlarimizni shu xonadonigacha olib borsak, shu yo'l harakat qoidalari o'sha natijaga erishgan bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, maktabga kirish joyida avtomobil yo'lida barcha belgi va jihozlar o'rnatilgan. Sunniy notekisliklar ham tegishli joylarda o'rnatilib, bolalarning xavfsiz harakatlanishlarini ta'minlash choralari ko'rilgan. Yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh kabidir. Maktabga kirish joyida peshtoqda o'rnatilgan ushbu belgilarni ko'riboq, ushbu maktab yo'l harakati qoidalariga ixtisoslashtirilganligini bilish mumkin. Maktab hovlisiga kirganda birinchi navbatda davlat avtomobil nazorati xodimlari oldingi vaqtlarda foydalangan avtomobil hamda mototsiklga ko'zingiz tushadi. Maktabga kirish yo'lagidagi chap hamda o'ng tomonda o'rnatilgan qoidalar bo'yicha stendlar nafaqat bolalar, balki bolalarni olib ketish uchun kelgan ota-onalar uchun ham juda ham foydalidir. O'quvchilarimiz, biz ustozlardan hamda tashrif buyurayotgan yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan yo'l belgilarini o'rganib, yo'l belgilari haqida ham nazariy, ham amaliy tushunchalarga ega bo'lib, kelajakda haydovchilik guvohnomasini olish uchun tayyor nomzod bo'lib voyaga yetmoqdalar.
Haydovchilikka qiziquvchi o'quvchilar uchun mazkur xonada keng imkoniyatlar mavjud. O'quvchilar davlatimizdagi transport vositalariga o'rnatiladigan davlat raqam belgilarini hamda chet mamlakatlardagi transport vositalariga o'rnatiladigan davlat raqam belgilari bilan tanishib, shuningdek, amaliyotda haydovchilik guvohnomasini olish uchun o'tiladigan test sinovlarini ishlab, yechib tayyorlanib borishlari mumkin. Barchaga ma'lum, haydovchilik guvohnomasi olish vaqtida nazariy imtihonlardan tashqari amaliy imtihonlar ham bo'ladi. Shuni hisobga olgan holda mazkur xonada amaliy imtihonlarni bajaruvchi transport vositasining boshqarishini o'rgatuvchi moslama o'rnatilgan bo'lib, o'quvchilar ushbu moslama orqali amaliy imtihonlarga tayyorgarlik ko'rishlari mumkin. Bu imkoniyatlar o'quvchi yoshlarga yo'l harakat qoidalari, haydovchi va piyodalarning majburiyatlari, xavfsizlik shartlarini interfaol usulda o'rganishga zamin yaratdi. Bolalar hozirgi vaqtda haydovchilik huquqiga ega bo'lmaganligi sababli piyoda sifatida yo'llarda harakat ishtirokchisiga aylanishadi. Shu sababli tartibga soluvchining qanday ishoralarda yo'llarda qay tartibda harakatlanishi bo'yicha ushbu avtomaydoncha orqali ma'lumotlarga ega bo'lishadi. Men tartibga soluvchi bo'lib chorrahaga chiqqanimda mening ishoralarim svetofordan ustun turadi. Tartibga soluvchining ishorasi bilan biz yo'lni kesib o'tamiz. Maktabimizda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan yo'l harakati qoidalarini o'rganish bo'yicha talaygina ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan maktabga kirib-chiqishdan boshlab zinalardan chiqishda, hattoki sinfxonalarigacha kirishda yo'l belgilari o'rnatildi. Ko'rib turganingizdek, maktabning har bir chetini, har bir burchagini belgi hamda chiziqlar bilan jihozlash ishlari amalga oshirilgan. Ushbu joyda taqiqlovchi 3.14 cheklangan kenglik yo'l belgisi hamda yo'l chizig'idan foydalanilgan. Maqsad o'quvchi belgini hamda chiziqni ko'rganida avtomobil yo'lida harakatlanayotgan vaqtda ushbu belgi hamda chiziqlarni eslab, ma'no va maqsadlarini tushunib harakatlanishlari ko'zlangan. Zinaga chiqish joyida 5.17 tur axborot ko'rsatkich belgisi o'rnatilgan. Bolalarga juda ham tushunarli bo'lish maqsadida avtomobil yo'llarida yer usti o'tish joylaridan o'tishda ushbu belgilarni ham kuzatishlari mumkin. Mazkur xonaga maktab o'quvchilari sinf-sinf bo'lib kirishadi va o'qituvchilar yoki davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatining belgilangan taqsimot asosida tashrif buyurgan inspektorlar tomonidan darslar o'tiladi. O'quv maskaniga biriktirilgan yo'l harakati xavfsizligi xizmati inspektorlari o'quvchilarga yo'l harakati qoidalarini batafsil o'rgatadilar. Bu kabi qoidalarga asoslangan maktablar sonini respublikamiz bo'ylab ko'paytirib borish rejalashtirilgan. Maqsad bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish hamda bolalar voyaga yetkunlariga 18 yoshga to'lib haydovchilik guvohnomasi olgunlariga qadar qoidalar yuzasidan bilimlarini oshirib borish hamda kasbga yo'naltirgan holda davlat yo'l harakati xavfsizligi faoliyatiga ham qiziqishlarini orttirish hisoblanadi. Xususan, hozirgi kunga qadar respublika bo'yicha 285 ta umumta'lim maktablarida yo'l harakati qoidalarini o'qitish bo'yicha sinfxonalar va 61 ta yo'l harakati xavfsizligi avtomaydonchalari tashkil etilgan. Bu boradagi tadbirlar barcha hududlarda davom etayapti.